Bir birodarimiz aytadilarki, Ruqiyaxon degan qizim bor. Shu qizim 11 yosh. Qizimga kitobni berdim. Mavlidi Sharif oyi boshlanishi bilan oila davrasida 1 soat, 1,5 soat shu kitobni o'qiy boshladik. O'qib bo'lganimizdan keyin qizcham tush ko'ribdilar. 11 yoshli qizcha tush ko'ribdi. Tushida eski bir kulbani oldini supurib turgan ekan qizcha tushida. Uzun ko'ylak kiygan bir sahobalar endi tasavvurida ikkita odam o'tib ketayotib bir-biriga Rasulullohning qizlari, Rasulullohning qizi bu qiz Ruqayya deb o'tib ketishibdi. Haligi qizcha uyg'onib ketibdi. Ko'rgan tushini aytib beribdi. Ya'ni qizcha o'sha hayotga tushib qolganda, kitob o'qib o'sha hayotda yashagan. O'sha ko'rganlari shu sahobalar, o'sha kulba u Rasulullohning hujralari. Ruqayya Rasulullohning Ruqayya qizlari. Shuni hammasini o'qigan o'sha qizcha shu hayotda yashagan. Ha qizim, sen